Assalomu alaykum, qadrli YouTube ixlosmandlari. Efirda Begum Sirojidon. Bugungi temamiz Kemera Lux to'g'risida. Mana hozir men Kemera Luxni eritib, 5 litr suvda eritdim. Bu 100 gram. Buni 20 grammi 10 litrga deyiladi. Bu degani 50 gramga bu, 50 litrga. Buni 5 litr suvda eritdim. 1 litrdan qilib oldimda. Keyin men har bitta o'shani mana tarkibini ko'rsalaring. O'sha suvlarni 1 litrini 7 litr qilib 8 litr qilib bargidan sepaman men. Buni 50 litrga bittasini eritib, tomirdan beslangan bo'laveradi. Endi mana qarang tarkibini. Azot общий, azot ammiachniy, azot nitrat, fosfor, kaliy, yorug'roq qilaylik. Железо, bor, med, marganets, molibden, sink. Ko'ryapsizlarmi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta element jamlangan bunda. Endi 28-dan beri uzilyapti. Bugun 1-avgust. Hozir sizlarga ozuqa bergan edim. O'shanda ozuqani ko'p beryapsiz degan bir kommentariy keldi. Mana boshidan ko'rsataveringizlarga ichiga kirib yurmaymiz. Mana boshida bittadan bo'lgani, mana bitta bo'lgan, mana yerda ikkita bo'ldi, mana yerda ikkita bo'ldi. Ozuqa yegandan keyin mana ikkita bo'ldi, mana yerda 3 ta, mana yerda 3 ta, ikkita, mana yerda uzib olingan. Mana tepaga chiqqan sari ozuqani kuchi bilan qaranglar mana. Mana yerda hozir 3 ta turibdi. Mana bu joyda hozir mana qarasalaring. Fokus 1 2 3, orqasida yana 2 ta, 5 ta. Mana bu joydan ham endi bunday sanab olsalaring, hozir 1 2 3 4 5 6 ta chiqaryapti. Mana ular ham shunaqa. Bu ozuqani kuchi, og'aynilar. Keyin buton sepdim. Butonni o'tgan kuni sepganman. Buton aytdim sizlarga, o'sha videosi chiqqan. Gulini ko'paytiradi. Zavizlarni puchqimasdan yaxshi ushatadi. Yana unda ma'lum miqdor giberlin bor. Kimdir aytdi, giberlini o'sha deyapti-da. Yo'q, buton giberlin emas. Butonda giberlin ma'lum miqdor bor. Giberlin degani mana quyoshdan, manetdan bu ozuqa fotosintez ketadi, boradi, tomirda keyin haligi ishlashni boshlaydi. U uchun yerda ozuqa bo'lish kerak. Ozuqani olib bodringga beradi. Bodring katta bo'ladi. Giberlinning ishi shu. Buton gulni ko'paytiradi. Mana ko'ryapsizlarmi? Gullar ko'paygan. Gulni ko'paytiradi. Buni farqini bilib olinglar. Gulni ko'paytirib, ham giberlin moddasi ham bor, lekin u qadar bas. O'shaning uchun men aytamanki, misol 7 kun 8 kunda giberlin sepsangiz, 7 kun 8 kundan keyin buton sepish kerak. Gullarini ko'paytirib, mana hozir mana shu yerda ham hozir 5 ta gul chiqargan. Ko'rinayotgan bo'lsa, menimcha ko'rmayapman-ku. Gulni ko'paytirish maqsad. Mana yerda qarang, mana bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta. Mana pastida ham mana bitta orqadan chiqyapti, mana orqada bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta, 5 ta, yana shoxida ham 4 ta chiqaryapti. Xuddi oldingi video zara ekkanimni ko'rgan bo'lsalaring, xuddi zaraga o'xshab meva qildirsa bo'ladi. Hali hozir mana ko'rsalaring, birinchi bu ozuqa yemasdan oldin bittadan meva qilgan mana. Ko'ryapsizlarmi? Pastlarini uzib oldik. Mana yerda qolib ketibdi. Bu men misol eng tagida misol 3 ta, 4 tasini olib tashlash kerak deyiladi-yu. Mana yerim biyagumuz, faqat biyagumuz. Mana sariq joyi bu yer, mana yuradigan joy, axı. Mana shu qora joy hammasi biyagumuz. Ozuqa bermayman, odamlar bir narsalar bilan ekadi-yu, tagiga narsalar. Men unaqa qilmayman. Biyagumuzni chopaman, eskisini ariq qilib ochaman. Buni videosi bor. Yangi biyagumuzni to'ldiraman, ekaman. Ozuqani beraman. Shu ozuqalar bergandan keyin mana shunaqangi keyin serhosillikka o'tadi. Bu serhosil qilib olgandan keyin
og'aynilar, bunaqa serhosil qilib olgandan keyin bunga o'sha yarasha ozuqasini ham berish kerak, ovqatini. Ovqatini bermasangiz, hali qo'chqori boqasiz, yemini bermasangiz semirmaydi-yu. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Mana hozir 28-da mana shu yerda edi. To'g'rimi, ko'rganlar? Mana hozir u tepaga yetib bordi. O'sha mana bunga yetib keldi. Mana yerda eski shilanglarni tortib yubordim. Eski shilanglarni nimaga tortdim? Ko'ryapsizlarmi? Mana u narsa o'sha mana chiqdi. O'sha chiqqan narsa manaqa qayriladi. Bu tepada uzumga o'xshab, tepada hammasi tepada ketaveradi keyin. Past salqin bo'ladi, tepada o'sib ketaveradi. Bunisi aqa, unisi baqa bo'lib, mana shunaqa joylarda keyin osilib turadi, uzib ketaverasiz. Mana shunaqa narsa. Bu eski tomchi shlanglarni ham tashlab yubormasdan mana shunaqa totib qo'ysalaring, bodringlaring tepada yuraveradi. Maza qilasizlar. Ham salqin bo'ladi, ham tepada quyosh oladi. Dorini sepish salqinroq bo'ladi-yu. Zato bargidan tepadan emas, pastidan urasiz. Zararkunandalarga pastdan urish kerak. Shunaqa gaplar og'aynilar. Laykni bosinglar, laykni. 10,5 ming odam obuna bo'lgan. Mana bodring ekmayapsiz dedilaring, men bodring ekdim, ishda bo'lsam ham, band bo'lsam ham sizlar uchun ekdim. Shu narsalarni qanaqa qilishni ko'rsatish uchun. U gap bilan bo'lmaydi, hamma narsani ko'rsatib qilish kerak-da. Mana ko'ryapsizlarmi? Giberlinda nimaligini, giberlin deyman, butonni nimaligini endi mana shundan bilib olsalaring bo'ladi. Farqiga borsalaring bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi qancha gul ko'payyapti? Mana qaranglar. Hammasini ko'rsatyapman. Mana 1, 2, 3, 4. Mana shunaqa gaplar og'aynilar. Yana boshqa ma'lumotlar to'g'risida keyin gaplashamiz. Espero qattiqligi yaxshi, mazasi shirin, ichi doni mayda. Buni ko'rsalaring. Kars olmadek karsillatib yeydigan zo'r ekan. Hech damli ekan. Ular shunaqa. Endi mana ko'ryapsizlar, bodring hali bor. Bular mana kechki paytga o'sha yetilib qoladi. Kech payt yana uziladi. Ertalabga boshqasi yetiladi. Ertalab kechqurun uzamiz. Bo'lmasa semirib ketadi. Buna uzunligi shu. Bu kech paytga o'sha to'ladi. Kechki payt uzmasak, ertalabga semirib ketadi, do'mboq bo'lib. Do'mboq bo'lsa keyin bozor suymaydi. Demak bo'lib biz bozorga emas, do'konga beramiz. Magazinga beramiz, erta chiroyli qilib taxlab qo'yishadi. Bir taxlab ham bir ko'rsataman, ertalab uzib olib chiqib berildi o'sha. Hozir mana o'sha 28-dan beri 4 mingdan olyapti magazin. Kecha bildim, Oltiariqda 2,5 mingga tushgan ekan. Kecha. Bugun ham 4 mingdan oldi do'kon, bizda Rishton. Xullas yaxshi. Endi kuniga 15 kilodan chiqib tursa, hozir bu yerda 200 dona, men 200 dona ekaman hamma narsani. 200 donadan o'sha yerda qurib ketgan, shamol bo'lgan, qattiq shamol bo'lgan, даже mana setkalarni ham yirtib tashlagan. Qattiq shamolda klonkalar ham yitilib ketgan. O'shandan o'sha yerda ishqalangan nimadir bo'lgan bir 30 ta 40 tasi o'sha bodring o'lgan. Endi bo'lsa 150 ta bodring bor. 150 ta bodringdan har kuni 15 kilo degani bitta ko'chatdan 1 kilo har kuni. Bu zo'r natija deydi. Shuning uchun kimgadir ma'qul bo'lsa, laykni bosinglarda, men aytganimni qilaveringlar. Sog' bo'linglar. Shoxlari to'g'risida keyin yana bitta video qilaman. Paka.